Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, трудовой договор, продление документа, рассрочка va INN hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Diqqat! Rossiyada rus tili, tarix va qonun asoslaridan imtihon topshirish tartibi o'zgartirildi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiskatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Rossiyada rus tili, tarix va qonun asoslaridan imtihon topshirish tartibi o'zgartirildi. Endilikda imtihon asoslari har oy yangilanadi. Savollar ochiq manbalardan e'lon qilinmaydi. Bu choralar imtihonlarning xolis va sifatli o'tkazilishini ta'minlashga qaratilgan. Eslatib o'tamiz, Rossiyada ishlashni rejalashtirayotgan har bir xorij fuqarosi rus tili, Rossiya tarixi va qonun asoslarini bilishini tasdiqlashi kerak. Imtihonlar mamlakat bo'ylab 92 ta davlat tashkiloti orqali o'tkaziladi. Ro'yxat Rossiya hukumati tomonidan tasdiqlangan. Rossiyaning Rosatom davlat korporatsiyasi tomonidan O'zbekistonda qurilishi rejalashtirilgan atom elektr stansiyasi loyihasi qayta formatlandi. Endi mamlakatda har biri 2 reaktordan iborat bittadan kichik va katta YES qurilishi ko'zda tutilmoqda. Bu haqda Rossiya iqtisodiy rivojlanish vazirligi Toshkent xalqaro investitsiya forumi doirasida bo'lib o'tgan Rossiya va O'zbekiston o'rtasidagi savdo hajmini oshirish bo'yicha ishchi guruh yig'ilishidan so'ng ma'lum bo'ldi. Tadbirda Rossiya iqtisodiy rivojlanish vaziri Maksim Reshitnikov va O'zbekiston investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov ishtirok etdi. O'tgan yili kichik quvvatli YES qurilishi boshlangan edi. Joriy yilda esa 2 davlat rahbarlari shu loyihani katta qurib chiqish, natijada katta quvvatli 2 reaktordan iborat stansiya va kichik quvvatli 2 reaktordan iborat stansiya qurishga kelishib oldi, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun joriy yil aprel oxirida Rosatom rahbari Aleksey Lixachyev jurnalistlarga bergan intervyusida O'zbekistonda kichik YES qurilishi doirasida yana 1 yil ichida beton qurilishini kutayotganligini aytgan. U shuningdek O'zbekistonda katta YES qurilishi bo'yicha ham kompaniya tayyor takliflar ishlab chiqarganini bildirgan. Bu takliflar orasida moliya modeli, tashkiliy masalalar va maksimal mahalliylashtirishga doir variantlar mavjud. O'zbekistonda qurilishi rejalashtirilgan kichik YES bu Rosatomning xorijdagi ilk eksport loyihasi hisoblanadi. Loyiha bo'yicha 2 davlat o'tgan yilning bahorida kelishuvga erishgan. Kuzda esa texnik hujjatlarni ishlab chiqish va loyiha ishlarini boshlash to'g'risidagi protokol imzolangan edi. Rosatom rahbarining avvalroq bergan bayonotlariga ko'ra, loyihani moliyalashtirishni O'zbekiston tomoni zimmasiga oladi. Rossiya krediti esa hozircha ko'rib chiqilmayapti. 2025 yil 1-iyuldan boshlab Rossiyada xorijiy fuqarolar uchun mobil telefon foydalanuvchilarining aniqlashning yangi qoidalari joriy etiladi. Mamlakatdagi xorijlik migrantlar biometrik ma'lumotlardan foydalangan holda SIM kartalarni qayta ro'yxatdan o'tkazishlari shart. Aks holda ularning raqamlari bloklanadi. Ba'zi uyali aloqa operatorlari allaqachon blokirovka haqida bildirishnomalar yuborishni boshlagan. O'zgarishlar joriy yil boshidan kuchga kirgan. Aloqa to'g'risidagi federal qonunga kiritilgan o'zgarishlar bilan bog'liq. Bu tuzatishlarga ko'ra, faqat chet el fuqarolari SIM kartalarni biometrik ma'lumotlardan foydalangan holda ro'yxatdan o'tkazishlari shart. Rossiya fuqarolari uchun esa qoidalar o'zgarishsiz qoladi. SIM kartani qayta ro'yxatdan o'tkazish uchun migrantlar SNIS olishlari, Gosusluga portalidan ro'yxatdan o'tishlari va u yerda biometrik ma'lumotlarni taqdim etishlari kerak. Rossiyada qonuniy istiqomat qiluvchi chet el fuqarolari uchun SNIS olish bepul. Hujjat ijtimoiy jamg'arma idorasidan darhol beriladi yoki ko'p funksiyali markazda 5 ish kunigacha berilishi mumkin. Agar raqam bloklangan bo'lsa, abonent biometrik ro'yxatdan o'tgan yangi SIM karta sotib olishi yoki biometrik ma'lumotlarni taqdim etishi va joriy raqamni Gosusluga portali orqali tiklashi mumkin. Ta'kidlanishicha, biometrik ma'lumotlardan foydalanish, jumladan xorijiy pasport va vizalarni rasmiylashtirishda standart xalqaro amaliyotga aylangan. Biometrik ma'lumotlarning joriy etilishi xavfsizlik darajasini oshirishga yordam beradi va Rossiyada ishlayotgan chet el fuqarolarini aniqlashni osonlashtiradi.
Sankt-Peterburgda xotinini derazadan uloqtirib yuborgan o'zbekistonlik muhojir qamaldi. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiska tugmalarini bosib qo'ying. Eslatib o'tamiz, fojia 2024-yil iyun oyida yuz bergan edi. Janjal chog'ida 35 yoshli O'zbekiston fuqarosi rashk tufayli xotinini 6-qavatdagi ijaraga olingan kvartiraning ochiq derazasidan tashqariga otib yuborgan. Ayol shifoxonada vafot etgan. Sud unga 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini qat'iy tartibli koloniyada o'tashni tayinladi. Rossiyada migrantlar orasida eng ko'p jinoyatlarni o'zbekistonlik muhojirlar sodir etmoqda. Bu haqda 12-iyun kuni Rossiya Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Vitaliy Yakovlev Turkmaniston poytaxti Ashxobodda o'tkazilgan tinchlik barqaror rivojlanish va migratsiya mavzusidagi xalqaro konferensiyada e'lon qildi. Uning aytishicha, joriy yilning birinchi choragida Rossiyada xorijliklar tomonidan sodir etilgan jinoyatlarning 35,5% O'zbekiston fuqarolariga to'g'ri keladi. Ikkinchi o'rinda Tojikiston fuqarolari turibdi. Ularga 16,6% jinoyatlar to'g'ri keladi. Ro'yxatni 11,5% bilan Qirg'iziston fuqarolari yakunlaydi. Rossiya Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, joriy yilning birinchi choragida xorijliklar tomonidan Rossiyada sodir etilgan jinoyatlar soni o'tgan yilning shu davriga nisbatan 15,3% ga oshgan. Afsuski, migrantlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlar sonining o'sib borayotganini qayd etyapmiz. Xususan, xorijliklar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar soni 15,3% ga oshgan. Aniq raqamlarda aytadigan bo'lsak, joriy yilning birinchi choragida xorijliklar Rossiyada 12,5 mingta jinoyat sodir etdi, dedi Yakovlev. Shu bilan birga xorijiy fuqarolarga nisbatan tuzilgan ma'muriy bayonnomalar soni birinchi chorakda 1,1% ga kamaygan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Rossiya Ichki ishlar vaziri Vladimir Kolokosov mamlakat uchun foydasi yo'q bo'lgan migrantlarni chiqarib yuborishni taklif qilgan edi. Rossiya Ichki ishlar vaziri Vladimir Kolokosov mamlakat uchun foydasi yo'q bo'lgan migrantlarni quvib chiqarishni taklif qildi. Bu haqda vazir o'zining Telegram kanalida e'lon qilgan video murojaatida so'z ochgan. Uning aytishicha, ish joyidan ayrilgan, oliy o'quv yurtlaridan chetlatilgan, barmoq izlarini topshirmagan, rus tilini o'rganmagan va jamiyatga foyda keltirmagan migrantlar mamlakatni tark etishi lozim. Kolokosov ko'chalar va turar joy hududlarida noqonuniy migrantlar bo'lmasligi kerakligini aytgan. Shuningdek, u migrantlar orasida jinoyatchilikka qarshi tizimli choralar ko'rishga chaqirgan. Vazir migratsiya bo'linmalaridagi navbatlarni bartaraf etish zarurligini ham qayd etgan va hujjatlarni o'z vaqtida shovqinsiz tartibli ravishda qabul qilishni taklif qilgan. Rossiyada migratsiya siyosatini keskinlashtirishning yangi bosqichi 2024-yilning bahorida boshlangan. Shu yil boshidan boshlab Ichki ishlar vazirligi nazorati ostidagi shaxslar reyestri ishga tushirilgan. Bu bazaga mamlakat hududida noqonuniy bo'lgan xorijiy fuqarolar kiritiladi. Aprel oyidan boshlab migrant bolalarni maktabga qabul qilishdan avval rus tilini bilish bo'yicha testdan o'tkazish tartibi joriy etilgan. Shuningdek, xorijliklarga nisbatan maxsus deportatsiya rejimi, kirishda qoidabuzarliklar uchun jarimalar, noqonuniy migrantlarga xizmat ko'rsatganlik uchun javobgarlik va salmagan shaxs maqomi kabi chora-tadbirlar joriy etilgan. Rossiyaga asosan MDH mamlakatlaridan migrantlar keladi. 2024-yilda Tojikistondan 120 ming, O'zbekistondan 107 ming va Qirg'izistondan 105 ming kishi Rossiyaga kirib kelgan. Migratsiya siyosatidagi bu keskin choralar tufayli qo'shni davlatlar o'z fuqarolarining huquqlari buzilayotgani haqida bir necha bor norozilik bildirgan. 2024-yilda oktyabr oyida Tojikiston bosh vaziri Rasulzoda Rossiyaga kirish taqiqlari va deportatsiyalar ko'paygani, buning uchun xavfsizlikni ta'minlash kabi umumiy noaniq sabablar ko'rsatilayotganini ma'lum qilgan edi. Aprel oyida Moskvadagi Bodris hammomida o'tkazilgan antimigratsion reyddan so'ng Qirg'iziston Rossiya bosh elchisiga norozilik notasini topshirgan. Ushbu reydda respublika fuqarolari qo'lga olingan va Qirg'iziston tomoni Rossiyani bunday vaziyatlarga yo'l qo'yilmaslikka chaqirgan. 10-iyun kuni esa O'zbekiston ham Rossiya hududida o'zbekistonliklar ustidan o'tkazilayotgan tekshiruvlar yuzasidan xavotir bildirgan va migrantlarga hurmat bilan munosabatda bo'lishni talab qilgan edi. Rossiya tomoni O'zbekiston elchisining notasi asosida bildirilgan ma'lumotlarni diqqat bilan ko'rib chiqishni ma'lum qilgan edi.